bunaqa katta fasadli uylar har doim ham chiqavermaydi. Qadirdonlar, Shayxon Tohur tumani Oqlon mahallasiga yetib kelganmiz. Ikkita uyimizni sotuvga qo'yilgan. Aka-ukalarniki umumiy maydoni 20 sotuv. Endi qaraylik uyimizning boshlanishi. Mana mana birinchi darvozani oldidan boshlanadi. O, nariyodi darvozagacha. Fasadi ikkita uyimizniki 50 metr bo'ladi, uzunligi 40 metr. Buni yaxshi tarafi, ikkita okuka bo'lib-bo'lib ham sotamiz deyishyapti. Xohlasangiz umumiy 20 sotuvini olsangiz bo'ladi, xohlasangiz 10 sotuv bittasini olishingiz ham mumkin. Hozir endi ichkaridan ham yer maydoni sharoitlarini bitta ko'ramiz. Ketdi. Birinchi uyimizni ko'rishingiz mumkin. Endi ancha yil oldin qurilgan binolar bor, yer maydoni tekis to'rburch, qing'ir qishuvarli quloq joylari yo'q. Endi unisiga o'tamiz. Ketdi. Bu ikkinchi xonadonimiz. Bu yerda binolar juda ham ko'p ekan, P shaklida qurilgan. Bu tarafdagi binolari past tarafda, yon tarafda yangi qurilgan imoratlar ham bor ekan. O'rtada ko'rasizlar, yashil hudud. Bu uyimizni ham yer maydoni tekis to'rburch, boya aytganimdek, fasadi umumiy hisobda 50 metr, uzunligi 40 metr bo'ladi. Okeylar, xohlasangiz bo'lib olasizlar, xohlasangiz mana shu yaxlit hammasini olib, kottejni garadok qursangiz bo'ladigan joy, lokatsiya ham zo'r. Eslatib o'taman, Shayxon Tohur tumani Oqlon mahalla. Narxlar bo'yicha pastda uy egalarining nomeriga murojaat qilasizlar.